Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 1999-yilda ishlab chiqarilgan Damas safar. Mana yana Mati so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Mana metan Mati so'ragan obunachilarimizga 5 Matizmi? Aha, 5 Matiz ekan 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2013-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga yangi 2021 Damas. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Mana yana Damas so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi mana. Xo'p, kalpaklarni ko'rib turibsiz, chetkalardan qo'yilgan 13lik diska balonlar qo'yilgan, yumshoq balonlardan. 4 ta balon ham yangi turibdi. Bo'lik chiqqan hamma narsasi bor, eshik avshkalarini ko'rib turibsiz. Probek qancha bo'lgan? 160 ming. 160 ming probek. Hop. Tamam, mana shu ko'ramiz. Mana orqa tomonlarni ko'rmishlar. Tepaga mana Pioneer kolonkalar hammasi qo'yilgan. Orqa tomonining ham bo'lni denonlar, chiqollari bor. Sumkasi bormi? Yo'q, sumkasi yo'q. Orqada metani ham bormi? Metani bor. Mana metani ham bor orqada. Orqa tomon paroqlari ham. Ko'rim, shoklar toza. Hamma tomoni toza, turibdi avtomashina. Narx qancha bo'lyapti, og'a? 50 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 50 millionlar qo'yishyapti, kelishtirib berishadi. Variantiga bormi, og'a? Kelsa bo'lami? Variantiga ham kelsa bo'ladi. Boshdan kelsa bo'ladi, telefon qilsa. Qayerdiki? Angor. Angor tumani avtomashinasi. Nomeringizni aytib qo'ying. Nomer, telefon nomeringizni. 99 kodi bilan. 715 2042. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga yangi 2021 Damas. O, balonlar zovtishga o'zini balonlaridan. Ana salon. Eshik avshkalari. Apolik chiqolari. Ha, bu yoqqa qo'lib qo'yilgan bitta. Bitta sherga qo'lib qo'yilgan 843 mi? 843 kun bo'ldi. Ha, 3 kun bo'ldi chiqqaniga olib Toshkentdan bu yoqqa minib kelingan. Hali yangi avtomashina. Yangi avtomashina Zakat Osh markazi yonida joylashgan. Osh markazi yonida. Mana ichki tomonlari ham ko'rinishi. Avat. Gaz pas olinmi, qo'yilmagan. Hali yangi turibdi. Zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, o'sha holatda yangi turgan avtomashina. Mana orqa tomonlari, yon tomonlari hammasi ko'rinishlari. Narx qancha bo'lyapti endi aka? 85 million narx qo'shyapti. Variantiga ham berasizmi yo faqat naqdigami? Variantiga ham kelsa bo'ladi. Qancha boshidan, qancha bersa? Ha, telefon qilsa kelsa bo'ladi variantiga. Nomerlaringizni aytib qo'ying. 93 kodi bilan. 221 48 81 mi? 48 48. Qayerdiki edi Denoda o'zimi? Sherobod tumani avtomashinasi. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 1999-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Balonlarga kelgan bo'lsak, yumshoq balonlardan taqilgan 13lik diska balonlar. Salom aytamiz. Salon eshik avshkalari mana polik chiqol hammasi bor, baram bor avtomashinada. Probek. Bu o'zinikimi yo? O'ziniki, olingandan beri shunday haydaladi. Zavoddan chiqqan. Aha. Olingandan beri shunday haydaladi deyapti. Pioneer magnitofonlar qo'yilgan. Tepaga kolonkalar qo'yishgan. Orqa tarafdan ko'rsatib o'tamiz. Shumkasi yo'qmi? Yo'q. Tepada mana kolonkalar. Pol patalash 5 shumka bo'lgan. Aha, mesh shunga qilingan ekan metallar, orqa tomonlari ham mana polik chiqol hammasi bor. Metallarigacha bor? Bor. Mana metallarigacha. Bor avtomashina. Narx qancha bo'lyapti endi bunaga? 35 million narx qo'ycha, variantiga ham? Faqat narx. Qayerdagi? Denov Uniyor. Denov Uniyor. Denov Uniyor ekan avtomashina. Nomeringizni aytib qo'ying. Ulyanov katta balisam. Aha, nomeringizni aytib yuboring. 88 kodi bilan. 848 81 89.
Hani yana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2010 yılda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Mana metallarigacha bor avtomashinada. Metallar osonlikda qilingan. Kraskalar tozami? Petna metallarda bor. Bu strashni. Kraska bo'lgan joyi yo'q. Balonlarimiz 13 diska balonlar. Yangi holatda turibdi. Bastek salonimiz hozir. O'tkazamiz. Salon eshigi afishkalari mana ekan. Uch xollarimiz bor, poliklarimiz yo'q. Xo'p, 189 000 km masofani bosib o'tgan. Hozir ko'rsatib o'tamiz uni ham. Bizi qorong'i ekan, yaxshi ko'rinmayapti. Hop, mayli. Hop. Orqasini hozir ko'rsatamiz. Orqa eshik afishkalari mana ekan. Orqada ham chiqollarimiz bor, poliklar qilinmagan. Orqasini ochib ko'rsak. Orqasini ochmamiz hali. Aka zapaskalarigacha bormi? Zapaskalarigacha hammasi bor. Narx qancha bo'ladi? 35 million narx hoja. Variantiga? 2010 yil. Yo'q, variantiga yo'q. Faqat narx kelsa bo'ladi. Qayerdagi den oldikmi? Den oldi o'zining avtomashinasi. Nomer zayt 91 lik 573 79 77. Savdosi bo'lganmi-da yo'qmi oldin? Yo'q. Birinchi chiqsa. Yana Matiz so'ragan obunachilarimizga 5 Matizmi? Aha, 5 Matiz ekan. 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Metallarigacha qo'yilgan avtomashinaga. Konteynerlargacha hammasi bor, ishlaydi. Balonimiz yumshoq balonlar taqilgan. 13 likmi? 13 lik diska balonlar. Hali pastda yangi holatda. Salonimizni ko'rsak, ruxsat qilinch ekan. Hop, super variant mana. Poliklarimiz bor, chiqol qo'yilmagan. Mijikarlarimizgacha bor avtomashinada mana. Hop, probeg qancha bo'lgan ekan? 105 000 km masofa bosib o'tgan. Berlarni ko'rdingizlar. Orqasini ochib qo'ysak. Shumkasi bormi? Ha. Qo'lni shumka ham chiqadigan ekan avtomashinada. Mana orqa eshik afishkalari, orqada ham bo'laklarimiz bor, pardalargacha bor. Mana bu tomonda ko'rinishi. Siz orqa ko'rinyapti. Orqasi ochilmaydi. Orqasini bir ochib olasizmi aka? Mana metallari mashinada. Zapas baloni yo'qmi aka? Yo'q. Kraskasi qanday aka? Kraskasi toza ekan. Narx qancha bo'lyapti? 43 million narx hoja. Variantiga? 20 kun bir oygacha variant bo'lsa kutishim mumkin. Uzoq muddatiga yo'q. Nomeringizni berib qo'ying aka. 99 kodi bilan 629 0791. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2013 yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Mana motorlarimizni ko'rib turamiz. Bu gaz o'rnatilmaganmi-ga? Gaz adashmasam o'rnatilmagan, hali benzinda yuribdi. Bu tomondan ko'rinishi. Hop, yumshoq balonlar taqilgan. Bu necha lik balon bu? 13 lik diska balon ekan. Normal holatda turibdi. MX pozitsiya. Hop. Super salon. Polik chiqoli yo'qmi? Yo'q. Poli yo'q, yangi. O'sha qo'shib beraman. Probeg qancha bo'lgan? 47 000 km masofani bosib o'tgan. Hali benzinda yuribdimi tog'a? Shunday. Benzinda hali. Ko'p yurmagan umuman yo'q. O'zi turganda mashina ekan. Qasam hozir ko'ramiz. Ana orqa eshik afishkalari. Orqa sumkasigacha yo'q. Bitta o'tishki bo'lib turibdi. Qasam mana ko'ramiz. Hop, mana zapas balonlar ham joyida turibdi avtomashinada. To'g'ri, narx qancha bo'lyapti buni? Aytishimiz 43, tushib beramiz. 43 million narx qo'yishyapti, tushib bersa. Variantiga ham bormi to'g'ri? Berasizmi? Boshqa qanchalarini bersa variantiga kelsa bo'ladi?
bir oylarga bo'lsa kuttirishga bor, ha? Ne uzoq muddatga yo'q. Nomeringizni aytvaring bu. 94 kodi bilan 263 07 31. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2. Balonlar yangi balonmi? Armanda yangi Euro diskalar bilan. Yangi Euro diskalar bilan armon holda turibdi mana. Mana kechalar eshik avshkalarini ko'rib turamiz. Salxonga yig'ib qo'yibdi. Ali nomgacha bor, Polikchi holgacha, Hamatsgacha bor. Probek 637000. Almashgan. Tavla almashgan. Tavla almashgan, havola emas ekan, boshqa. Tepa tom qismlarini ko'rsatib o'tamiz mana. Tom qismlari. Zadnimos shaharlarda kamchiliklar yo'qmi? Shumi bor, salgina. Hozir mana shumi bor ekan. Mana orqa tomonlarini ko'rinishi avtomashinani. Metanigacha bor-a? Metan. Metanni ham ko'rib o'tamiz. Mana metanigacha bor avtomashina. Mana taraflardan ko'rinishi. Kraskasi qani aka? Kırşadan pası kraska bölgen avtomatine. Petna joylar var, buradan dikkat tozalar. Aha. Narx kança böyle yaptı? 50 de yapmış, geliştirebilir. 50 milyon narx hoş yaptı, geliştirebilir. Varyantı ge? Varyantı ge yok. Fakat narx olsa geliştirebilir. Angörtü var mı? Varyantı ge mi var mı? Var eken. Varyantı ge mi var eken? Boştan kançasını verse? 25-30 bilse gavlaşıyorlar. 25-30 bilse varyantı ge mi geliştirebilir avtomatine. Nömerleriniz ayet var mı? 93 kodi bilan 229 90 99 Angor tumanining avtomashinasi.